И men ketdim, Alish kelyapti. Ey, nimaga? Весь mahalla bilan karta o'ynab, hammani qora xotinman deb baqirtiryapti. Men yana baqirgim kelmayapti. Men yutaman, qarab tur, tuyib tashlayman uni, maki. Nima? E, menga qara, manga sen kar kar var var shar shar qilasan. O'tgan safar ham yutkazib qo'y, shartni bajarmagansan. Bajarsang keyin o'ynayman. Oshna, bitta o'ylab ko'r lekin. Jam. Men ismim Sardor, sen bilan o'ynayman deganim uchun meni kechir. Endi meni ishimim yirtiq. Boshqa ishtonim qolmadi. Bir chekkadan ta'siri. Qora xotinman, qora xotinman, qora xotinman, qora xotinman. Keyingisi kirsin. Qora xotinlar qiroli, kirsam bo'ladimi? Isming nima? Meni ismim Doston, oshnalarim Kana deb chaqirishadi, shimimni olti joydan chakirtib. Bo'ldimi, kiraveraman, bajardim shartingni. Qora xotinman. Qora xotinman. Yo'q, yaxshi, jicha o'xshamayapti. Orqaga salto otib ko'rasanmi yo'q? Bir kun seni yutaman, chichqon bo'lib chiylaverasan. Eshityapsanmi? Sen gapiryapman. Nima deyatding? Milliy Pay degan ilova chiqdi deyapti. Nima u ilova? E, Rossiyadan turib O'zbekiston kartalariga primoy pul tashlasang bo'lar ekan. Humo bo'ladi, Uzcard bo'ladi, Visa kartani farqi yo'q, primoy tushadi. Undan tashqari Rossiyadan turib O'zbekistonning uyini kommunal to'lovlariga, internetingga, svetingga, gazingga, полный bank xizmatlarini ana shu yerdan turib bajarsang bo'laverar ekan. Zo'r ekanmi? Milliy Pay dedingmi? Milliy Pay xohlasang App Store, xohlasang Google Playdan tortib olasan. Eng asosiysi esingdan chiqmasin, O'zbekiston fuqarosi bo'lsang ro'yxatdan o'ta olasan, xolos pasporting bilan rossiyskiy nomering bo'lishi kerak. Bolalar, meni ismim Sardor. Kirlarni yuvib qo'ydim, oshxonalarni yig'ishtirib qo'ydim, ko'chalarni supurib qo'ydim. Endi maza qilib qora xotinman o'ynaylik. Qora xotinman, qora xotinman, qora xotinman. Milliy Pay, milliy kurs, milliy ishonch.